Ko'rsatuvimizning Akbar Atamuhammedov jarrohlik amaliyotisiz 4 oyda 42 kilo vazn tashlagani haqidagi soni birgina Instagramdagi sahifamizda qariyb 1 million marta ko'rildi va kuzatuvchilar tomonidan mingdan ziyod fikrlar yozib qoldirildi. Qanday qilib buncha vazn tashlagan? Nahotki operatsiyasiz buni uddalagan bo'lsa, bu qanchalik rost? Xonanda salomatligida jiddiy muammo bormi? Haqiqatan ham sog'lom turmush tarziga amal qilganmi yoki jarrohlik amaliyoti o'tkazgani, lekin buni yashiryaptimi? Bu kabi ko'plab savollarga bugun oydinlik kiritamiz. Barcha-barchaga salom. Efirda men Baxtiyor Turoxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Chunki studiyamiz mehmonlari tajribali mutaxassislar va ozish bo'yicha zo'r tajribaga ega. Endi shunaqa bo'lib qoldi oxirgi paytlar. Nima turtki bo'lgan o'zi? Jarayon nimadan boshlangan? Turtki masalasida 4 oy avval kunlardan birida O'zbekman klipini taqdim etganmiz. Akbar sal semiribdimi? Degan gap keldi. Men uchun bu eng katta, eng birinchi turtki bo'ldi. O'zbekman, o'sha mulki turon. O'zbekman, nomi har yon doston. O'zbekman, men dunyodan olgan. O'zbekman, vatan deya yongan. Tahlil qilishni boshladim, oynaga qaradim, klipni ko'rib chiqdim. Sahnada turgan Akbar shu darajada semirib ketganki, yana shu vazniga qaramasdan sahnada sakrab xuddi yoshlardek harakat qilgani menga yoqmadi bu narsa va parhezni boshladik. Изначально выставили вот такие сроки. Я не думала, что это так быстро будет, потому что он самый исполнительный, потому что у него была мотивация. Кто-то из-за болезни худеет, да, вот ожирение, например, там печень увеличена, холестерин высокий. А кто-то вот хочет выглядеть на сцене хорошо. Asosan ruhiyat tarafdan turtki bo'lsa, ularda motivatsiya unaqa kuchli bo'lmaydi, chunki motivatsiya o'zi kam vaqt yashaydi. Sog'liqda muammo bo'lgan odam oxirgacha boradi. O'shaning uchun qoyil qoldim. Sizda faqat ruhiy tarafdan sizda motivatsiya bo'ldi va oxirgacha olib bordilar. Endi qayg'urganlar ham shorada bo'ldi. Izohlarda ham ayrimlar fikr bildirdi. Ish qilib salomatligiga ziyon yetmagan bo'lsin. Endi birdan bunaqa ozib ketishi. Bitta qoldirmay kirib o'qidim. Har bitta negativ kommentga ham kerak bo'lsa like bosdim. Qaysidir izohlar meni xursand qildi. Omad tilashdi. Qolaversa yosharib ketibsiz deb. Bunaqa izohlar ko'p bo'ldi. Lekin kimdirga ko'rinishim yoqmayotgan ekan. To'g'ri, endi bitta kichkina 50 soniyali syujetda odamni hozir qanaqa ko'rinishi bilinmasligi ham mumkin. Shuning uchun kelishsin oldimga, tanishsin, gaplashsin. Давайте раскроем секрет теперь. Как можно так похудеть? Во-первых, нужно, чтобы человек был мотивирован и организован. Потому что питаться надо строго по часам. Питаться надо правильной едой, той едой, которая не повысит уровень сахара или не повысит холестерин. Но я разработала ему специальную диету, потому что он обращался к врачам, сдавал анализы. Пришлось ему назначить самую строгую диету, в первую очередь для лечения, не для похудания. Бір нәрсені алақты тәкілі бұдыш керек, қар қандай диетаны башлаштан әвәл организмі текшіріш керек. Endi ko'pchilik maxsus tahlillar topshirmasdan turib, boshlashadi. Tanishini tavsiyasiga ko'ra yoki internetda o'qigan dietasini shunisi menga to'g'ri kelar ekan deb o'zga o'zi tashxis qo'yib, shu dietani boshlaydi. Lekin har qanday narsani birinchi navbatda salomatlikni tekshirib, keyin boshlash kerak. Birinchi albatta hamma tahlillarni topshirishdan boshlaganmiz. Injir Abdullayevna bilan jigarim ancha kengaygan ekan. Sog'lom jigar deyish qiyin edi va 2 darajali yog'li gipotoz degan diagnoz qo'yilgandi. Parhez paytida har oy tahlillarni yana borib topshiravurdim. O'zimni kuzatdim. Hozirgi kunda mana oxirgi tahlil jigarim yosh bolanikidek bo'lib qopti. Xuddi shunaqa ko'rsatkich yurak tomonlama. Qon bosimini tushiradigan dorilar har doim mashinamda yurardi. Chunki endi ortiqcha vazn bo'lgandan keyin qon quyiladi va qon bosimi yuqori bo'ladi. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan.
Hozir bu muammolardan asar ham qolgani yo'q. Shuning uchun ham mutaxassis nazorati ostida har qanday dietani amalga oshirish kerak deyiladi. Menyular juda ham ko'p, ularni bepul ijtimoiy tarmoqlardan olsa bo'ladi, lekin aynan sizga to'g'ri keladi. Uni bilmaymiz, chunki bizda yondosh kasalliklar bo'ladi. Aynan o'sha yondosh kasalliklarni uxlab yotgani bo'ladi, avjida bo'lgani bo'ladi. O'shlarni inobatga olish uchun albatta umumiy tekshirishdan o'tish kerak bo'ladi. Что он ел? Что он кушает сейчас? Расскажите нам. В первую очередь он начинает с воды. Он пьет утром воду. Очкоренге су сейчас. Да, очкоренге. Теплую или немножечко горячую. Можно с лимоном, можно с яблочным уксусом. Но он пьет только воду. Перед завтраком еще раз один стакан воды. И спокойно завтракает. Что он кушает на завтрак? Или творог, или омлет, или яичницу. Что-нибудь белковое. Но обязательно должен присутствовать салат. Овощи или фрукты. Обязательно. Причем овощи и фрукты надо в первую очередь съедать, а потом уже белок. Чтобы лучше усваивалось. Да. Но через 3 часа у него второй завтрак. Маленький перекус. Это могут быть сухофрукты, кусочек сыра или стакан кефира. Ну, у всех разное понятие кусочка сыра. То есть здесь тоже ограничение было. Зачем вы говорите омлет, сколько это яиц? То есть есть какое-то ограничение? 2, не больше. Да. Что касается белка, я вообще мужчинам с большим весом рекомендую столько, сколько вы хотите. Если бы это был хлеб, я бы сказала не больше 50 грамм. А яйцо или мясо, я могу сказать, вот как насытишься, значит, все нормально. Хозрычи куркунчли емес екен. Нонышты бар. Омлет бар. Бу парча из дома. Фрукты, овощи. Очень большой выбор, да. А на обед что? На обед? Как положено первое, второе. Как положено салат. Причем салат 300-350 грамм. Те, кто хотят похудеть, если любят супы, супы на воде. Не на бульоне. Мастава мумкин эмас. Суда. Суда. Суда болса мумкин. Ман истемол кылмадым. Мастава, картошка, груч бар махсулатлар ман емадым. Энди мана 350 грамм өлчөштү канака? Ман унча емадым. Битта алма, битта нок, битта банан болса 100 граммдан саналады. Мана шу граммлар ахамиятка эгеми өзү? Албатта. Чүнки адатта турли хил мана шу диетада жазылады. Дейлик 200 qanchadir deylik mana 350 gram 400 emas 350 gram shu 50 gram ahamiyatga ega bo'ladimi? Bo'ladi. Растительная клетчатка это углевод всё-таки. Если много кушать его, то тоже можно поправиться. То есть это нужно чётко соблюдать. Да. Ну после супчика-то можно шашлычок, нет? Или супчик, или шашлычок. Так как питаться надо каждые 3 часа. Ага. У вас не будет такого аппетита или голода. Вы просто, смотря на часы, будете питаться, и все будет проходить нормально, без особых там желаний что-то еще съесть. Через 3 часа перекус? Каждые 3 часа. Перекус, полдник, да, иначе называется. Тоже можете что-то съесть белковое или одно яичко. Если вы утром яйца не ели, яичко. Если утром ели яйца, то на полдник творог. А на ужин что? На ужин опять кусок мяса, салат, большой кусок. Самое главное, эн мухумы. Мен эн яхшы көрген овкатымны көпчілік біледі, бу стейк. Менге стейкі тақиқламадылар. Кечке овкатке, агар холасен, керекли дәрежеде салат еп, шу 200-250 грамм салат еп, йоки сабзават еп, ана ондан кейін мухумы, тойыш жараяны салат білен болыш керек. Siz salatdan to'yib olishingiz kerak. Ana keyin salatdan to'yganingizdan keyin steykka ruxsat. Xohlaganingizcha yeying. Odatda soat 6 dan keyin ovqatlanish kerak emas yoki 8 dan keyin. Menimcha unaqa qo'yildimi yoki unaqa gap gapirmadilar. Ertalabdan har 3 soat yesangiz, ну там не важно, во сколько вы встали, если у вас главное, чтобы соблюдали интервал. Да, и чтобы было 6 раз. 6-й раз прием пищи стакан кефира или молока или какао без сахара. Называется перекус перед сном. Сейчас в тренды вышла именно фраза про 10 тысяч шагов. Расскажите про них, Индира. Да, это очень эффективная вещь. 10 тысяч шагов. Конечно, надо начинать постепенно. 5 тысяч, 6 тысяч.
и доводить до 10 тысяч. Это очень просто, человек привыкает, он даже не замечает. Многие мне говорят, я уже 15 схожу. Я говорю, нет, 15 не надо, 10 достаточно. Я не сиз мана шу диета билан бир қаторда фаол ҳаракатда ҳам бўлгансиз. Буни фитнес деса бўладими билмайман, лекин айтиб ўтганингиздек 10 000 қадам. Залга бориб, мушакларни қанақадир ривожлантириш билан шуғулланганим йўқ. Бунақа ниятим бор. Ҳозирча кунига 10 000 қадамми канда қилмасликка ҳаракат қилаётган пайтим. Қилмаган кунм ўзимни олдимда қанақадир виждоним қийналади. Hozirga qadar mana nech ming qadam bo'ldi bugun? Bugunni o'zidan hali yurmadim 10 ming qadam. Endi. Без перерыва 10 000 шагов за один раз. Не надо делить утром вечером. За один раз пройти в медленном. А, то есть это важно. Это важно. Это не истечение целого дня. 5 в 5, 3 3 3 1 раз. Bitti yürgende, bitti de 10 000 kadem yürüyüş kere. И не важно, утром это вечером. В любое время, да. В любое главное время. Ходить. Главное вот в этот день пройти столько шагов. Тахминам бір соғат вақытта олады. А если нормальным шагом, вот для женщин я рекомендую медленно ходить полтора часа ровно. Шахзады үшін барчы малыматлар біраз бегана, чүнкі муамуаның өзі бегана. Авалам бар, ма қойыр қолды мағбаракеге. Ман ойлайман ке, бүгінгі информацион малымат хам адамлар үшін жүді muhim, chunki hozir trendda yosh bo'lish, sog'lom bo'lish va men xursand bo'lmoq nimadan? Hozir dietolog, nutritsiologlar, psixologlar davri kelgandek, bular hammasi bizaga chiroyli, go'zal, sog'lom hayot kechirishimizga hammasiga yordam beradi. Va doim yosh bo'lishga, chunki o'tgan galgi ko'rsatuvimizdan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda qoldirilgan izohlarda aytishdi, Shahzoda umuman o'zgarmagan. 20 yil avval qanday bo'lgan bo'lsa, 15-20 yil hozir ham xuddi shunaqa. Rahmat, bundan juda xursandman. Hech qachon menda ko'p vazn bo'lmagan. Hozir eshitib o'tirdim, mana shu narsani o'zim ichimda menda ozgina ves olish uchun har doim problema bo'lgan. Muammo vazn olish. Albatta, hozir ham bor. Ozgina 1 kilo olsam deb o'ylayman, lekin hech ola olmayman. Ortiqcha vazn ham muammo. Agar vazn yetarlicha bo'lmasa ham bu yaxshi emas. Chunki bu o'sha ishlash sifatiga ham ta'sir qiladi. Aytadi-yu, men shuncha kilo ozmoqchiman. 20 kilo, 30 kilo. Mani maqsadim 55 bo'lish deb keladi 45 yashar ayol 4 ta bola tuqqan. Men aytaman, siz shunaqa vaznga kelishingiz kerak, bu sizning maqsadiy vazningiz bo'ladi. Siz o'sha vaznda oynaga qaraganda o'zingizni yoqtingiz. Kiygan ko'ylaklaringiz o'zingizga yarashdi, yoshingizga yarashdi va o'zingizni yaxshi his qildingiz. Yuragingiz bezovta qilmaydi, hansirashi. Mana sizni maqsadiy vazningiz. Chunki hayot davomida, masalan, 20 yoshda bizda suyak massasi har xil bo'ladi. Muskul massasi har xil bo'ladi. Yosh davomida qo'shiladi-da. Shuning uchun biz hech qachon 20 yoshda 55 kilo bo'lsak, 45 yoshda 55 kilo bo'lmasligimiz mumkin. Ya'ni raqamga emas, o'zining holatiga e'tibor qaratish kerak. Ha, ha. Hozir endi o'zingizdan xursandmisiz? Men kadrda yoqyapsizmi asosiysiz o'zingizga? Eng muhimi kadrda yoqyapman o'zimga. Instagramdagi profilimga men hech qachon bunaqa katta e'tibor qaratmaganman, lekin oxirgi paytda siz baxtiyor ekan. Yo'qmi endi qarasiz. Siz menda shu qiziqishni uyg'otdingiz. Muammo o'zimda bo'lgani uchun va men o'zim ham dangasaroq bo'lganim uchun qachon men shunaqa oshlar yeb, somsalar yeb, shashlik yeb ozolayman deb o'ylardim-da o'shanda. Keyin sekin-sekin ustimda ishlab, izlanishlar o'tkazib, har xil xorijiy shifokorlar bilan ishlab, tajriba almashtirib, shunaqa metodika qildi. Masalan, meni uslubim ozgincha dangasalarga to'g'ri keladi. Men qoyilman, bular disiplinaga juda ham ko'p amal qiladi va bu zo'r. Shuning uchun ham zo'r natija erishdilar. Lekin meni patsientlarim ko'proq dangasaroq, milliy taomlarni yaxshi ko'radi, 10 ming qadam, hattoki 2 ming qadam yurishmaydi. Meni metodika jikamda nech mahal ovqatlanish uni gormon tizimiga, uni metabolizmiga bog'lat. Masalan, to'g'ri ovqatlanish deymiz. 5 mahal ovqatlanish kerak, har soatini o'zini bor. Bu aynan metabolizmi moddalar almashinuvi past odamlarga to'g'ri keladi. A kimdadir qaytanga insulin rezistentlik bor, shunaqa gormon bor bizani semirtiradigan, lekin ularda metabolizm yaxshi, ularga bemalol intervalga to'g'ri keladi, ya'ni orada och qolib o'sha ozish yordam. Ya'ni agar mutaxassis bilan
aş yiyip hem azış mümkün. Nazarat astı da. İndi onda ham birlagan bo'lmasa kerak. Yo, birlagan bo'lmaydi, lekin o'zining miqdori bor va bu ahamiyatli. Qisqa muddatda ichida katta vazn tashash qiyin emas. Mumkin. Bundan oldin ham keskin ozganman. Eng qiyini bu vaznni ushlab qolish. Eng qiyini keyin biroz vaqt o'tib yana o'zingizni oldingi yashash tarzingizga, ovqatlanish tarzingizga qaytmaslik eng qiyini aynan shu. Buning uchun doimiy ravishda rioya qilib yurish kerakmi? Bu yangi ovqatlanish tarzini o'zingizni doimiy yashash tarzingizga aylantirishingiz kerak. Agar xohish istak bo'lsa, o'ziga mos bo'lgan dietani topishi mumkin. Mumkin. Ochlik kerak emas, dori ichish kerak emas, soatlab jismoniy mashqlar bilan shug'ullanish kerak emas. Buni faqat mutaxassis bilan o'ziga mosini buni topsa bo'ladi. Va eng asosiysi nazarimda zo'r kayfiyatda buni bajarish kerak. Kayfiyat. Ozishim kerak, buni o'zimni cheklayapman degan xayolda emas, aksincha yanada yosharaman. Yani de küçük kuvvetke tolaman, energiyeke tolaman. Fakat ijobiy fikirlash menimcha. Ko'proq kuladigan bo'lib qolganman. Mani hayotimga tabassum qaytib kelgan. Ijod qanaqa darajada hozir qaynayotganini men sizga aytib berishga ham qiynalsam kerak, chunki kunda-kunora studiyadamiz, yangi qo'shiqlarni ustida ishlayapmiz. Hozir studiyamizga tashrif buyuradigan mehmonlarimiz safiga bu kechda siz ham qo'shilsangiz ajab emas. Keling, ularni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. 2 yil avval Andijondan Mo'ynoqqa yo'l olgansiz. Xuddi shunday. 2021-yil. Aha. Andijon Mo'ynoq ultra marafonini amalga oshirdik. Bu o'sha yurtimizni u boshidan, yurtimizni bu boshi, ya'ni o'sha jami 2000 km masofani piyoda 38 kun davomida bosib o'tdik. Albatta, tabiiy o'sha savol tug'ilishi mumkin. Bu qanday tashabbus paydo bo'ldi? Biz ijtimoiy tarmoq orqali Terry Fox, ya'ni kanadalik 23 yoshli yigitni kuzatdik va bizda mana shu ishtiyoq paydo bo'ldi. Terry Fox alohida imkoniyatga ega. Ruhlanishimizga sabab bo'lgan narsa bu o'sha bir oyog'i yo'q yigit 5000 km masofani 143 kun davomida to'xtamasdan bosib o'tdi. Bizda hamma imkoniyatlar bor, sog'lommiz. O'shanga mana shu ahd qildik, shu masofani bosib o'tishga. Do'stingiz bilan birga? Albatta, do'stimiz bilan birga kelishgan holda. O'zingiz o'sha Sirdaryo viloyati oqoltin don mahsulotlarida qo'riqlash xizmat xodimi bo'lib ishlayman. Asosan aholimiz orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilamiz, ya'ni piyoda yurish, yugurish kabi sport turini targ'ib qilamiz. O'tgan yili ham to'xtanka yana bir marafon. Yana bir marafon o'tkazdik. May oyida Toshkent Zomin marafonini o'tkazdik. Unda 210 kilometrda 3 kunda bosib o'tdik. Piyoda. 3 kunda 210 kilometrda bosib o'tdik. Maqsad yoshlar orasida, nafaqat yoshlar, hamda yoshi kattalar orasida ham yurish madaniyatini rivojlantirish, sog'lom turmush tarziga amal qilish. Necha ming qadam bo'ladi endi u? Endi u million qadam bo'lib ketadi albatta uni. Qadamlar hisoblanmaganda. Endi shunday million qadamdan oshib ketadi. Piyoda yurish nima beradi? Albatta, birinchi o'rinda sog'lom bo'lamiz. Hayotga bo'lgan qiziq ortadi, kayfiyatimiz ko'tariladi. Bu piyoda yurishning eng katta ahamiyati shundaki, yurak qon tomir xastaliklaridan forig' bo'lish. Biz ana shu masofani bosib o'tganda 38 kun davomida biz 15-20 kiloga ozganmiz. Ya'ni o'sha ortiqcha vazndan forig' bo'lganmiz. Yurishni o'zidan, yurishni o'zidan. Bu hozir zo'r javob bo'ldi. Bizani izohladigi heyterlarimizga yurib ozish mumkin bo'lganda men ozib ketardim deganlar. Bu yerda muhimi to'xtamasdan yurish. Yurishimiz boshlaganmiz Andijondan boshlagan bo'lsak, boshlamas 42 kilometrdan boshlaganmiz. 42 kilometrdan keyin asta-asta boshlab ko'tarib borib, cho'llarda, Buxoroni cho'li bilan Xorazmni cho'llariga kelganda, u yoqqa kelganda kuniga 65 kilometrni yurardik. Kuniga 65 to'xtovsiz, hattoki abetimizda ham yurgan holatni yib ketardik. Vaqtni rejim qilib olgandik, o'sha paytda biz ertalab soat 7-8 da boshladigan bo'lsak, kechqurungi soat 8 gacha yurish to'xtamasdan, chunki o'sha belgilangan kilometrni bosib o'tishimiz kerak edi. Chunki biz 21 mart kuni Nukus shahariga kirib boramiz deganmiz, lekin haqiqatan 21 mart kuni shu rejimimiz bo'yicha Nukusga kirib borganmiz. 24 martlarda Mo'ynoqqa kirib borganmiz. Qor yoqqan paytda ham, yomg'ir yoqqanda ham yurdik. O'shanday vaziyatda do'stim bilan biz har tomonlama
bir-birimizni nimamizni xarakterimizni bilamiz. Kayfiyatimizga qarab nima qilamiz? Gaplashadigan gap ham qolmagan bo'lsa kerak ya. Gap qolmay qolgan. Men qoyil qoldim. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin endi bir narsani ham ta'kidlab o'tish kerak. Hozir endi bizni ko'rayotganlar ozaman deb ertaga shunaqa marafonga birdan chiqib ketish kerak emas. Tayyorgarlik kerak-a. Albatta tayyorgarlik kerak. Biz bu yurishni boshlashdan oldin o'sha razminka qilib borganmiz. To'g'ri, mana bu uzoq. Endi jismoniy tayyorgarlik bo'lgan. To'g'ri, qisqa masofaga bemalol yurish mumkin. Masalan, 1 km, katta marafon bo'lmagan taqdirda ham birdan deylik 10 ming qadam agar og'irlik qiladigan bo'lsa, hech bo'lmasa 500 qadam, 1000 qadamdan boshlash mumkin. 10000 qadam примерно 9 km. Mana qadam yurish kerakmi yoki xotirjam? Atrofdan zavqlanibmi? Normalnym shagom, ne torapitsya. Endi katta masofalar yo'q bo'lgan paytda qayerda yurasiz? Endi xudo xohlasa hozir mana yangi takliflar tushyapti. Ha. Farg'ona viloyati sport boshqarmasi tomonidan bizga shunday taklif tushdiki, O'zbekiston va Qirg'iziston do'stlik marafonini amalga oshirish, ya'ni bu qanday bo'ladi? Farg'ona viloyati, Farg'ona shahridan start olinadi va xudo xohlasa Qirg'iziston Respublikasi va u Qirg'izistondan keyin bizda hududimiz So'xt va Shohimardon hududlarimiz bor. Mana shu yil xudo xohlasa amalga oshirishga. Qachonga rejalashtirilgan? Mana shu yil xudo xohlasa amalga oshiramiz. Oshirmoqchimiz. Aka, hammani oldida, mana kameralarni oldida aytaman, Sado ansamblini ham komandaga olasizlarmi? Bo'ldi, rasman mana taklif qilamiz. Sado ansamblida hozir kerakmi? Menga umuman muammosi yo'q, chunki men ham ko'p yuradigan, nafaqat yuradigan va yuguradigan odamlardanman. Xursand bo'ladik siz safimizga qo'shilsangiz, chunki qo'shiq eshitib insonda kuch, quvvat, g'ayrat, shijoat paydo bo'ladi. Minnatdorman bosh ustiga. Bizni tinglayotganlar aytishi mumkin, erkaklarga osonroq, ya'ni chiqib sayr qilib kelishi mumkin, lekin uyda bo'lgan opa-singillarimiz qayerda yurishimiz mumkin? 10000 qadam. Sho'rinda hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz bir narsaga misol bo'la oladi. Mana Kamila opa aytganingizdek, agar hech bo'lmaganda ovqatlanishni to'g'ri yo'lga qo'yadigan bo'lsa, unda ham yaxshigina natijaga erishish mumkin va o'sha yillardan minus qanchadir yerini olib tashlash mumkin. Keling, Mahfuzani taklif etamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Keling. Anchadan beri sizni ko'rmaganlar hozir endi hayron qolyapti. Hayron qolyaptimi? 38 kilo bizda. Tashadim 6 oyda. 6 oyda 38 kilo vazndan xalos bo'ldingiz. Xalos bo'ldim. Faqat to'g'ri ovqatlanish, sport, suv ko'proq ichdim. Nima turtki berdi endi? Ortiqcha vazn to'plaganimdan keyin sog'lig'imda muammolar bo'ldi. Keyin oxiri qaror qildim. To'g'ri ovqatlanishga o'tib vazndan xalos bo'lish yo'llarini izladim. Ozganingizdan keyin kayfiyatda ham o'zgarish bo'ldimi? Juda kam gapirdim, og'ir edim, hozir xushchaqchaq bo'lib qolganman, xudoga. Ana. Bu hafta men ham gapirganda Mahfuzaxon kelishlaridan oldin. Eng muhimi, men 3 yildan beri shu vesda ushlab turibman, 1 kilo ham qo'shilgani yo'q. Mana buni o'rganishimiz kerak Mahfuzadan hammamiz. Dietaga qattiq rioya qilyapsiz? Yo'q. Ha. Hamma narsa yeb o'zganman. Faqat soat 2 gacha yeganman. Nima xohlasam soat 2 gacha yeb o'zganman. Kunduzi 2 gacha. Keyinchi. Ingliroq ovqatlanganman, suyuq ovqatlar ko'proq. Uglevodlardan voz kechganman, ko'katlar, klishatkalar. Endi o'zi moslashgandan keyin yana avvalgidek ovqatlangiz ham kelmay qoladi. Shunday. Gazli ichimliklar men deyarli talab qilmaydi. Mani gapim siz orqali tasdiqini topayotganidan men juda ham xursand bo'lganman hozir. Ya'ni bu quruq gap emas. Kamila pani kuzataman. Motivatsiyalari kuchli. Men avvallari 3 kun to'g'ri ovqatlanish qilardim, shu bilan tashab qo'yardim. Tanish holat. Mana dietaning kuchi, kam gap bo'lgan inson nafaqat hozir tabassum qilyapti, balki ko'rsatuvda ishtirok etishgacha yetib keldi. Ha? Avval tasavvur ham qilmas edingiz, ha? Yo'q, hech qachon. Siz hozir shu kelishda qayerdan keldingiz? Samarqanddan ko'rsatuvga qoyil qolish kerak. Malajiz. Ayollar uchun juda ham kuchli motivatsiya beradigan insonda bular misol bo'la oladi. Ya'ni bir xil ayollar o'tiradi, endi bo'ldi, ozolmas ekan, men qo'limdan hech qanaqa ish kelmas ekan. Bular uyda o'tirib, birinchidan o'zlarini ustidan ishlab, mana endi o'zlari motivatsiya beryaptilar, kuch beryaptilar, yordam beryaptilar. Bunaqa har bitta odam ham qo'lidan kelmaydi. Shu o'rinda hozir bir savolim
bo'ladi. Qishloqdagi oddiy ayollarimizga qanday tavsiyalar berardingiz? Masalan, ularda muntazam ravishda sport bilan shug'ullanishga imkoniyati yo'q. Qishloqda ayollar uchun hamma sharoit bor. Faqat xohish kerak. Vaqt ajratish kerak o'zlari uchun. 15 yildan beri o'zim qishloqda yashayman hozir. Tabiiy mahsulotlar hammasi qishloqda bor. Oilangiz qanaqa qabul qildi bunaqa keskin o'zgarishlarni? Ko'p erkaklar ayollarni qo'yaver, kerak emas. O'zi shundoq ham chiroylisan, shundoq ham go'zalsan deb aldashmi deb o'ylaymanda. Lekin hozir xo'jayinim ham hammani muomlasi o'zgargan. To'g'ri ovqatlanishga o'tgan odamni psixologik xarakteri ham o'zgarar ekanda. Hamma narsaga chiroyli qarashga harakat qiladi. Hamma narsani pozitiv qabul qilishga harakat qilar ekan. Ayollarning hammasini ortiqcha vesdan xalos bo'lib, shu hamma narsaga pozitiv qarash kerakligini maslahat berardim. Shunda oilasi ham mustahkam bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Urush janjal bo'lmaydi. 12 yoshli qizcham bor, har kuni taroziga chiqadi. Aya, men ham sizga deydi, yordamlashaman. Men ham deydi. Tanidimi sizni? 1 kilo semiribman, aya, 1 kilo arg'lashim kerak deb har kuni taroziga chiqadi. Qachonki biz o'zimiz o'rnak bo'lib, farzandlarga, yoshlarga o'rnak bo'lib, o'shani o'zimiz tajriba qilib ko'rsatsakkina ular shundan xulosa yasab o'zlari harakat qilar ekan. Chunki men oilada ham farzandlarim ham shunday hovlida yugurib yuradi. Bolalarimiz o'zi hali 5 yashar, 6 yashar bolalarim o'zi shunday harakatga kelib qolgan. Dada qachon ko'chaga yuguramiz? Marafonlarga ham olib keldim, Toshkentga. Xalqaro marafonlarda ham yugurtirdim. Bugun bir narsaga o'ylamanki, hamma amin bo'lyapti. Agar sog'lom turmush tarziga rioya qiladigan bo'lsa, bu salomatligi uchun albatta foyda va shu bilan bir qatorda kayfiyatiga o'zgacha ta'sir qiladi, o'zidagi yangi bir iste'dodlarni ham